Aholi tomonidan ularni qiynayotgan muammolar, kamchiliklar bo'yicha mahalliy hokimliklar tegishli idoralarga murojaatlar qilinmoqda. Shikoyatlar bildirilmoqda. Ularning aksariyati ijobiy hal etilayotgan bo'lsa, o'z yechimini topmayotgan muammolar ham yetarlicha. To'g'ri aytasiz, Nozira. Masalan, mana monitorga e'tibor qarating. Mana shunday ko'prikdan o'tishga qayqarmidingiz, qo'rqarmidingiz? Albatta. Yoki kichik bolani o'tishini ham tasavvur qilish qiyin. Jizzax viloyatining G'allorol tumanidagi Mukri qishlog'i aholisini nafaqat qiynayotgan, balki hayotini xavf ostiga qo'yayotgan mana shunday muammolar ham mavjud. Bu haqda mas'ullarga murojaat qilinishiga qaramay, vaziyat hamon o'zgarganicha yo'q. Avariya holatidagi ko'prik va yiqilib kimnidir mayib qilishi mumkin bo'lgan simyog'ochlar hudud aholisini tashvishga solishda davom etmoqda. G'allorol tuman markazidan 65 kilometr olisda joylashgan Muqri qishlog'i 452 xonadonda 3000 nafardan ziyod aholi istiqomat qiladi. Qishloqni ikkiga ajratib oqadigan soy ustidagi mana bu ko'prik 2012 yil sel olib ketgandan so'ng aholi hashari bilan tiklangan. Ammo mustahkam emasligi ko'rinib turgan ko'prik avariya holatida bo'lsa ham avtomashinalar o'tishi uchun yagona yo'l bo'lib turibdi. Bu xalqning kuchi bilan bo'lgan, majbur pulni yig'ib oldik, hamma yig'ib shu ko'prikni qildik. Qilishga majbur bo'ldik, chunki bizning sharoitimiz bu bo'lmasa og'ir bo'lib qoladi. Chunki texnika keladi, mehmon bor, to'yimiz bor, ozamiz bor, biron yuklab kelamiz. Har yili nega remont qilamiz? Yo'lni ham remont qilamiz, suzilib ketib qoladi. Buni bir 60 metrda sel yuvib ketadi. Ko'rib turganimiz ushbu ko'prik deyishgada til bormaydigan o'tish joyini ham har yili sel oqizib ketadi. Sel yo'lidagi mana shu ikki ko'prik o'zaro 1 km masofada joylashgan. Tabiiyki, har ikkisiga ham aholi ehtiyoji borligi uchun har yili qayta-qayta qurilaveradi, lekin mustahkam bo'lmagani uchun sel oqizib ketaveradi. Aholiga mana shunisi qiyin bo'lyapti. Eng xavfli jihati mana shu ko'prik o'quvchilarning maktabga qatnashuv uchun asosiy yo'l ekan. Mana bu ko'prik bo'yicha biz tuman hokimligiga xalq qabulxonasiga 3 marta murojaat qildik. Natija yo'q. Xatimizga javob bermaydi. To'g'rilashimcha, javob xat bo'lsa, men ko'rsatardim. Qilamiz, dasturga kiritamiz deb bizni 3 yildan beri aldayapti. 3ta farzandim shu maktabga qatnaydi. Bahor yomg'irlar boshlanganda, sel yoqqanda bolalar 10 kun, 15 kun maktabga chiqa olmaydi. Mazkur masala yuzasidan dastlab murojaat qilganimiz G'allorol tuman yo'llardan foydalanish unitar korxonasi mas'ullari umum foydalanuvdagi davlat va mahalliy ahamiyatdagi ko'priklarga javobgar ekanligini, qishloqdagi bu ichki ko'priklar esa tuman obodonlashtirish boshqarmasi nazoratida ekanligini ma'lum qilishdi. Tuman obodonlashtirish boshqarmasiga qarashli bo'lgan 74 ta ko'prigimiz bor. 27 fevral kuni komissiya bilan tumandagi barcha ko'priklarni inventarizatsiyasini o'tkazib chiqdik. Ta'mir talab bo'lganligini loyiha kirdi, MCSga ro'yxatni berganmiz. 2020 yilga 3ta ko'prik berilgan ro'yxat bo'yicha, o'shaning ichida Muqri qishlog'idan alohida bitta ko'prik turibdi bor. 2021 ga. Qishloq aholisining yana bir muammosi bor. Bu o'rnatilganiga 50 yildan oshgan aytilayotgan, aholi xonadonlari ichida joylashgan, nurab to'kilib borayotgan, xavfsizlik talablariga umuman javob bermaydigan simyog'ochlarni almashtirish ishlari 2018 yil boshlangan, ammo negadir to'xtab qolgan. Beton stolbalar o'rnatishim kerak edi. 20 yilda dasturda bor edi bizda. Bizda pandemiya, boshqa sababli stolba ola olmadik, kechikib qoldi. Transformatorlarni o'rnatib berganman Muqri qishlog'iga. Hozirda bizda bu yilga rejaga kiritganmiz. Jami 4 km 200 liniya kiritilgan. Qishloq aholisining aytishicha, muammolar faqatgina ko'prik yoki elektr simyog'ochlarigina emas, tabiiy gaz va yo'l qurilishi, ta'mirlanishi bo'yicha yechimini kutib turgan masalalar ham bor. Odamlar bu muammolar bir yo'la, bir pasta hal bo'lmasligini ham tushunishadi. Biz ham mas'ullardan Muqri qishlog'idagi mazkur muammolarga jiddiy e'tibor qaratishlarini so'raymiz.